Hormang, usta. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qalay, mana qaziyotgan qabringiz, qiynalmayapsizmi? Ani aytishadi-yu, yomon odamni qabri qiyin bo'ladi, yer qattin bo'ladi deb. Aka qo'shnim bo'ladi. Jabr iflos odam edi. Hech birovga yaxshilik qilganini ko'rmadim. Qanchasini qaqshatib yubordi. O'shanga biling qanaqa bo'lyapti o'zi, qiyin bo'lyaptimi shuni. Ko'chada o'laksa yeb, qabristonga kelib go'rkov yonida qusib beraman debsan-da, ya. O'lgan odamni yo yaxshiligi eslanadi, yoki umuman eslash kerak emas. Yo, aka, go'rkovlar biladi-yu, nechtasidan eshitganmiz. Jabr qiyin bo'ldi qabr qazilishi deb. To'g'ri, shunaqami? Bu gaping bilan erta bahorda yer namli paytda yaxshi odam o'lib, yozni oxirida yer qotganda yomon odam o'ladi degan gap bo'lyaptimi? Kim aytgan bu gapni? Qayerda yozib qo'yibdi? Birovni gunohi uchun birov javob bermaydi. Birov yomon bo'lsa, go'rni qazishga go'rkov qiynaladi degan gap yo'q bu yerda. Ha, unda qabrda savol javob qiyin bo'lar ekanda, rosa qiynaladigan bo'lib turadi. Rosa qiziquvchan bola ekansan, ukam. Asrgacha hali vaqt bor. Katta ko'chaga chiqsang, katta mashina yuradi. Tagiga o'zing tasha, asrgacha ulgurasan. Yoniga ko'maman, qiziqib bilib yotaverasan. Buning uchun hamma narsa tugadi. Senda bo'lsa imkoniyat bor. Sal o'zingni to'g'irlasang-chi. Odamlarga hayronman. Tavba qilsang-chi, qabristonga kirib g'iybat qilsa.